Assalomu alaykum domla. Uylangan ayolimni onasi beva, shuni nikohimga olsam bo'ladim. Nima degani bu? Yana bitta o'qiychi-ya savol. Assalomu alaykum domla. Uylangan ayolimni onasi beva, shuni nikohimga olsam bo'ladim. Mana shuni tushunyapmanki, bitta ayolga uylangan, o'zini qaynasini eri yo'q. Qaynaga uylanib olishni so'rashyaptimi-ki hozir? Bo'lmaydi-lik. Bo'lmaydi. Kuyov bolalar qaynani yomon ko'radi-yu. Endi nima kulasizlar? Bor gapni aytsam, bor gapni aytsam kuladi bular. Ana ko'nda kelyapti, qo'shdi. Shu laqab qo'ymanglar lekin. Kulyapsizlar-u, shariatda laqab qo'yish mumkin emas. Men ko'p aytaman. Qayna ota qayna onani yaxshi ko'rish kerak. Qana ma'noda? U sizni onangizga aylanib qoladi. Siz olgan kelinlingiz bilan birga yashasangiz, u bilan birga yotsangiz, uni ona sizga ona bo'lib qoladi. Mahram bo'lib qoladi. U bilan birga safar qilsa bo'ladi. Ona u sizga ona. Onangizni qanday nikohingizga olasiz? Qayna ona u sizga ona bo'lib qoladi. Ko'p aytaman, kuyov bolalarda qilig'i bor. Umuman hammamizda ham bor. Ayolimizni har juma olib boramizda eshik tagidan tashlab qochamiz. Ha, kuyov bola, kirib qaynotang bilan bir pela choy ich. Qaynonang bilan ham bir hol-ahvol so'ra. Bitta narsani yaxshi biling, qizini beryapti u sizga. Yo'q, buni jiddiy qabul qilinglar. Qizini beryapti. O'zingiz ham ertaga katta bo'libdi, farzandli bo'lingda. Ko'ramiz qani kimga beradingiz qizingiz. Yugurib ketayotganda oyog'iga bitta zirabcha kirsa qana joningiz achishadi. Shuni yaxshi ko'radigan qizni katta qilib, hunarli, ilmli, oliy ma'lumotli qilib qo'lidan ish kelib qolganda sizni yaxshi ko'rib beryapti, sizni tanlayapti. Shuncha odamdan sizni tanlayapti. Bu sizga hurmati, qayna otangizni, qayna onangizni sizga hurmati. Demak, siz tarafdan ham ularga hurmat bo'lish kerak. Ularga laqab qo'yib, ana ko'nda deb, palonchi pistonchi deb, ularga laqab qo'ymasdan, ularni ermay qilmasdan, ularni ermay qilmay, ustidan kulmay. Ayolingiz ranjiydi. Tashlagani borganda kirib, hol-ahvol so'rab, menga xizmat yo'qmi deb chiroyli ularga o'g'il bo'lingiz, o'g'il bo'ling. Kuyov emas, o'g'il bo'ling. Tushundingiz yoshlar? Bu ham bitta hurmat bo'ladi. Ertaga siz ham qiz ko'rishingiz bor. Ertaga siz ham qaynota bo'lishingiz bor. Ayolingiz qaynona bo'lishi bor. Birovga qanday muomala qilayotgan bo'lsangiz, xuddi shunaqa qaytadi ayizda. Xudo rozi bo'lsin, tanjonlaringiz sog' bo'lsin.